da gowy, göresim gelýär ezizim seni. Öwüsýän şemal çagyrýar bizi, duşuşmaga ikimizi. Meň üçin sen janymdan gowy, gaban ýanaý öňden seni. Öwüsýän şemal çagyrýar bizi, duşuşmaga ikimizi. Yaşalı bir birege yok diýmän, duşdum arzum sana ne diýmän. Aşığın ýüzülen ýa ýurtgan sana, diledim ömrüme seni nesibe. Barayım yanına, bas bağrına, al ucuna beni. Kızgınlık ver üşüye, alayım deminden demi. Susadım yaşıma, kanırsana beni. Koy bilsinler sesleneyim, sevyenim seni. Barayım yanına, bas bağrına, sevgilim beni. Kızgınlık ver üşüye, alayım deminden demi. Susadım kanırsana sevgimden beni. Koy bilsinler sesleneyim, sevyenim seni. Öwüşgün berýär bu söýgi, meniň bugün dünýäme. Derdime diňeje sen dermanım, sen gerek men ony bilýäne. Yaşalı bir birege yok diýmän, duşdum arzum sana ne diýmän. Aşığın ýüzülen ýa ýurtgan sana, diledim ömrüme seni nesibe. Kalpta sevgi besledim, seni her gün hevesledim. Anımda del, hoşumda del, yanımda gezdim. Elinden tutsadım, süzücü balımda tadım. Seni alıp benim şol bir ömür balta yetedim. Sana yetsedim. Ovadınca bedenip sevgilim, aşığım yakma gülüm, yakma yakma beni. Sen bilen başkaça elim söymeni, sensiz oda atma beni. Avadınca bedenip sevgilim, aşığım yakma gülüm, yakma yakma beni. Sen bilen başkaça elim söymeni, sensiz oda atma beni. Oğdum sen güllerden, süzücü sen ballardan. Menin sevgim büyük alemdeki ehli zatlardan. Asmana yıldızlardan, sevgide sonsuzlardan. Sana yetmek için soğut edecek barcılatlardan, ehli zatlardan. Sen qozonini ol. Ey, qozonini ol. Gulala, qo'yib qoldi. Muhabbatni desang ko'ngil ardonim, ishqning ko'chasida qizil yanog'im. Şu bir yana için resim çektim gibi. Leyla. Ramazan ko'rinami? Ha, ko'p yasha, ko'p yasha. O insanlar akşam qaytadan olamiz. Naratdan kuyu yaptı. Öyle bardaklar demem şaplat diyor. Sağlık olsun. Şahs hocamızın güzel bağımlı olsun. Kolu kuzu kök olsun. Ökası var, insan konca. Çoru tek dağılı çok. Uyvatında bir tağılı. Alıştım ben. Geçerçi bu. Böyle toplu sindeki kadar. Ulardan unga yo'q, qardashi yo'q. Böyle unga farq etmez, imonli, oğlumla, bilimli, namaz kılmasa da mesela ata-enasiga vafodor bo'lsin, musofir bo'lsin. Nasib sog'lom mamlakatga borib, mamlakatda ham sog'lom bir dasturxon o'tirmak hammamizga muyassar qilsin. Mamlakatda yoshligimiz bor nasib qilsa, boshi tik bo'lsin. Jizamni ham nasib qilsa, Toshbosh jizamni joyi bosh, hammamizga bosh, yoshligimiz, shu bashlarning bobosi nasib qilsa shular borib quvonib yursin, shu nevaralarning to'yini ko'rib, shular oldin borib hammasimiz to'planib Alloh nasib qilsin. To'y to'yg'onlar yaxshi qo'shiq qarsin, baxtini ko'rsin. Baxtiyar bilan jiyanim nasib qilsa. Rahmat. Allah. Hozir oshlar shoshmay, güzel, baxtli nasib qilsin, nima niyatlarni eng kerakli ilmni nasib qilsin. Başlar baxtli nasib qilsa kelin bilan hamsha uylarimiz shunga kelsak to'y deb kelaylik. Nasib qilsa nima niyatlarimiz bo'lsa niyatlarimizga yetib shu saqt ko'rsa to'y deb boraylik. Oldim. Ha, bunda uçturma. Yorka. Bo'ldi, izini izi kerak. Leylani qo'rqitmangizlar, Leyla ko'rsa. Leyla nima uchun qo'rqityapti? Yo'q, jiydi, jiydi. Mana şampansını qoplattırmadın Shunday bo'lsa, o'zi Jedir, jedir, jedir. To'xta, bir tushganmiz. Bilmem. Yakın bir tutacağınız bir kapıyı. Dostum, nerede aysin? Vaqtida göre qo'ymaydi odam. Bir iki üç deganda aytamiz. Chaqirmaydi vam birovni. O'l kerak. Bekkila. Men. Bachalar bor jurgan birdag'i. Ayrilmay. To'ydan so'ng to'ydan. Qachon? Kirmaganlarga berib. Жаңа өтказ, өтказ, оны әкесіyle өтказ, өтказ, Qo'lingiz og'rimasin. Allah yarasın. Sizlerde yazdım. Endi? Endi bo'ldimi? Shundan ham bitta jam. Ya ilk ayım işte. Ikki oyim Kelinni zaten hujra bo'lgan. Ko'tarib qizni olmoq qiyin lekin. Ya o'zimizga Biz qayerdan? Ko'tarib Ko'tarning bachasiga tegmak ondan ham qiyin. Qizlari juda ayri. Ha? Qizlari juda ayri. Bachalarning joyi juda ham ayri. Aslan kamera atarım. Oğlum, kızım, oyna qarang'irqani, oh, oh, oh. Qizim qo'shiraydi, qizim qo'shiraydi. Qarang'irqani nasib bo'lsa, ko'ryapsizlarmi? Bir topar ullar, qizlar yurib. Aynan bitta chopib yurib. Qaram, qaram, Voyib ketibsan, ko'rmayapsizlarmi? Voylar Vaqtlarini ko'ryapsizlarmi? Nasib bo'lsa, hamcha to'ylardan to'ylarga chop-chop yetisholmay yurganlarni ko'ryapsizlarmi? Xudojon baxtlarini bersin. Yo'q, Alloh aytsin, chiqildi. Yo'q, Yo'q, bular chiqib So'ng qaytib bunday kelib turmaysan. Tushaman, tushaman. Keyin keyingizlar. So'ng bunday jizza topmaysan, bak. Tushib qoldi. Tushib qoldi. Hay. Yana bir saniye. Oynay deyimmi ya? Tamamdır. Suratdan foydalanma. Yo'q, yo'q, yo'q. Hamma yerdan bor bunday. Yana bir saniye. Şöyle biraz yaklaşalım. Qilmasin bular. Çıkar da bize de ver ha. Bu deganda bu yog'ini Kelin emasmi? Bizim shunday oyday hushray qizimizni olib ketasizlar. Ramazon bo'lmamizmi? Bo'ldi endi. Tursam burnimni sug'uraman. Siz olib tushib olib jirak oldi o'tirib olganda. Sen bu yoqqa kel. Shu yoqqa Inacım, selamünaleyküm. Ruh kop kop koşa karnı koca kudasın. İnəsinin atası şunlara quvansın. Yaşlar bağlıqlı bulup həmişə Baxtiyar bilen birləşdirir, toy olsun. Toyu toyda ulaşsın. Allah hakkı. Güzel kızım, Şasuvar bilen baxtlı bolar. Xudoyim sizlarga bandam desin, payg'ambarimiz ummatim desin, to'rt chariya do'stim desin, Ibrohim Halil millatim desin, Odam ota mama Havvo farzandim desin, Bibi Fatma ko'shagim desin. Xudoyim bedavlatga davlat bersin, befarzandga farzand bersin, uni elga tinchlik bersin. Dasturxonlaring mo'l bo'lsin, topganlaring to'yga buyursin. Hech bir yomonlik ko'rmangizlar, yaxshi kunlar nasib qilsin. Shahzod jilama, yaxshi davom. Jilama, jilama. Endi dashta duo berasiz, jiring zaten. Chetda turgan otdan. Bo'ldimi? Boshqa yengil yo'qmi? Bas endi, Dashta hali. Tamam. Shul bo'lar edi. Shul yaxshi. Shul. Shunda bu yoqqa qarab turamiz. Bor. Ha? Direkt öygemi yoksa canım çekingemi? Çek. Öygemi? Elim lakin burgutlari, Hop! Bulutlari, elim lakin burgutlari, Hop! Hop! O'zbekning mard yigitlari, yigitlar, yigitlar, O'zbekning mard yigitlari, yigitlar, Hop! Haydi. Ketdi. Bor, bor shunda. Keyin ko'ylakka qoldir ekan. Amin. Dostum desin, Muhammed ümmetim, Hürmetme kuşuyorum, Hazreti Ali, Evet, öyle kurber kullandım. İki kuşu karına bağıtlıman, Xudocan misafir yerda yuribmiz, nasib mamlakatga borib, bashlarini, to'ylarni qilib Alloh nasib qilsin. Yaxshi niyat bilan uylanadilar, yaxshi niyat bilan mamlakatga ham borib, ota-onalarining oldiga borib, ma'qullagan to'ylarni yaxshigina o'tkazib, baxtli bo'lib nasib o'ynab o'sgan Allohdan tilaymiz nasib qilsin. Yurgan farzandlar, ser farzand bo'lsin, o'g'llarimizdan ko'p bo'lsin, iymonli, ilmli, bilimli. Nasib qilsa Alloh o'zi qo'llasin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Jiyan qo'sha qarab. Yaxshi. Mayli, birov qo'sha qarab. İkimize barıbır, barıbır, barıbır. Kim demediyse de kızıklı del bize inni barıbır. İkimize barıbır, barıbır, barıbır. Kim karşı bolsa da sıyası bir birevi inni barıbır. Bana onun boğusu yok, mensiz on hıvısı yok. Bilem o bir yanı başka bağmıyor. Bana ki canın boğusu yok, mensiz on hıvısı yok. Bilem o bir yanı başka bağmıyor, bağmıyor. Sen benim ömrüme yıkıma soğudun. Sen Senden başkasına ünsümü soğmadım. Geceler düşüme girip de sordum. Kaçını niteni görmeni sağladım. Oh, oh. Her günümüz başkaça. Yenersen bilen her günü tezeden başlayacak. İkimize barıbır, barıbır, barıbır. Kim var şu bolsa da söyler bir biri bir inni barıbır. Maha onun kovusu yok, mensiz on hıvısı yok. Bilim o bir yanı başka bağmıyor. Maha ki canın kovusu yok, mensiz on hıvısı yok. Bilim o bir yanı başka bağmıyor, bağmıyor. Rabba baraba, bara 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 rabba baraba, bara ra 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 ba ba ra ba ba ra ba ba da ra ra da ra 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 ba ra ba ba ay ra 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 ra. Her günümüz başkaça. Yenersen bilen her günü tezeden başlayacak. İkimize barıbır, barıbır, barıbır. Kim nemediyse de kızıklı del bize inni barıbır. İkimize barıbır, barıbır, barıbır. Kim var şu bolsa da söyler bir biri bir inni barıbır. Başka 3 marta aylanasiz. O zaman direkt kirib ketamizmi arabcha? Baba, buraya mı ketamiz? Biraz Bu çok sıkıntı lan, mangal pişirse var. Çok da oynamam. Mangalak mangal. Men muhabbat bu tavsiyalar Bazı Ramazan bir tavsiye bir Yo'q, yo'q, Bir kira Kelinning mana valizning altida. Жаңа bir oshnasi bor kelinning. O'ng oyoq bilan kiringlar, bismillah deb uni topdi. Hazm qilib biladi. İyi oyun. Allah dedim, koyun miydi? Man chopa. Kuyovning oshnalaridan bir paket berib edik chopa. Kiringlar endi. Kurpa berib edik kuyovning oshnalaridan. Nima turish? Sal ichkarasini. Ha, shura qopat, shura qo'yadi, oshnalari bor. Qani uylanmagan kuyovning oshnalari yo'qmi? Kengaru? Pastami hali? Oshnalar pastda qolib ketdimi? Kim bardoshda? Öyle bor, uylanmagan. Pastda, pastda. Kiringlar ichkariga. Nima bu? Men shurda. Bo'ldi hali ishlar bu ishlar o'zimiz bo'lashib jeymiz qolgan ishlarga jeymiz. O'ynag'ayam qarab bir tilak qilib yuborsin. Ko'shiraringizni qarama, tilak qiling. Baxtli bo'lgan nasib bo'lsa, bolali chaqali, rizqi nasibali bo'lib, molli bo'lib, boy badavlat bo'lib yurgan nasib bo'lsa. Nasib bo'lsa, yeyishtiramay yurgan o'g'lim. Duo berib jonim. Mana bu. Xo'sh. Muhammad ummatim desin payg'ambar. 4 jariyar do'stim desin, 40 tane javgardan bo'lsin nasib bo'lsa, baxtli bo'lib, bolali chaqali, rizqi nasibali bo'lib, qo'sha qarib ikkoving ota enangga, qaynona qaynotangga va bola kelin kuyov bo'lib, nasib bo'lsa o'ynab o'sib yuringlar, uni duo qilib. Xudoga nasib bo'lsa hamsha qo'yishdi. Bu yoqqa kirmayman, yo'q, kiraman. Shu eshikda turgan shaxs. Uni olib tashlayveraman. Sonra Maqbara şurada. Öyle maqbara şurada. Şöyle mi zevkizde? Buna pas qoldi, ziyon bo'lmaymi? Onu şöyle çektirin Şöyle çektik. Ben mi beylere dostum siz çektirin. La o'tkir ekdi, o'tkir ekdi. Kiring da. İşte qara şurada. Tamam, o'tkarim, o'tkarim. Çektirin, iloji yo'q, nima qilasiz? Kelin og'ir bo'lsin da shahzodan. Ha, tamam. Kiringlar endi bismillah deb Aha, Ya bismillah, yaxshi. Oson bo'lsin. Ushib tursa, o'ng qilamiz. Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Silah 100 bin lira bir yanında. Nasip olsa. Men iyi verdim hazır. Men bizi sığ düşmem. Tavalarımın direkt kanı doğru. Düşürdüm. Men düşürdüm. Bizim dayımızın kızı. Geliyor, geliyor, geliyor. Evet, maşını öyle. Kamyonet, kamyonet. Kechamiz shahzodasi va malikalarni yor-yor taronalar ostida kutib olamiz. Marhamat san'atkorlarimiz, marhamat chirikyolarimiz. Keling, baxtli bo'lsin. Yo, Kelinchak tayyor bo'lganda gul bazmini boshlaylik. O'zimizning o'zbekcha urf-odatlarimizga ko'ra kelin salomini boshlaymiz. Arvoshda bismillah, yaratganga tavallo, kelin salom qiladi, yig'o bilan yig'iladi, qabul aylang qodir egam sizga salom yor yor, qabul aylang qodir egam sizga salom yor yor, tog'i toshni qirqirgan, ikki gulni bir qilgan, kelin salom qiladi, yig'o bilan yig'iladi, qabul aylay parvardigorimga salom yor yor, qabul aylay parvardigorimga salom yor yor, Makkatillohni yo'lida joy namozi qo'lida, kelin salom qiladi, yig'o bilan yig'iladi, qabul aylay bobojonlar sizga salom yor yor, qabul aylay momojonlar sizga salom yor yor, o'choqlarni o'chirgan, ho'kizlarni so'ydirgan, kelin salom qiladi, yig'o bilan yig'iladi, qabul aylay qaynonasi sizga salom yor yor, qabul aylay qaynonasi sizga salom yor yor, bozorma bozor yugurgan, kelinga sarpo qidirgan, bozorma bozor yugurgan, kelinga sarpo qidirgan, kelin salom qiladi, yig'o bilan yig'iladi, qabul aylay qaynonasi sizga salom yor yor, qabul aylay qaynonasi sizga salom yor yor. Ammajonlar tayyormisiz? Mehmon kelsa xush degan, mehmon xona xush degan, kelin salom qiladi, yig'o bilan yig'iladi, qabul aylay amma poshalar sizga salom yor yor, qabul aylay amma poshalar sizga salom yor yor. Xolajonlar tayyormisiz? Qoshi ko'zi ilikday, shamga taqan bilakday, qoshi ko'zi ilikday, shamga taqan bilakday, kelin salom qiladi, yig'o bilan yig'iladi, qabul aylay xolajonlar sizga salom yor yor, qabul aylay xolajonlar sizga salom yor yor. Uch kun oldin kelganlar, kostyumchini kiyganlar, kelin salom qiladi, yig'o bilan yig'iladi, qabul aylay xolajonlar sizga salom yor yor, qabul aylay xolajonlar sizga yor yor. Endi qo'shlar tayyormisiz? Poydevordan qaragan, to'y qachon deb so'ragan, kelin salom qiladi, yig'o bilan yig'iladi, qabul aylay qo'shnijonlar sizga salom yor yor, qabul aylay qo'shnijonlar sizga salom yor yor. Oshlar tayyormisiz? Va nihoyat to'ylarni yigitlarimiz yetdi. Sochlari qiyshiq qaragan, qizlarga havas qaragan, sochini qiyshiq qaragan, qizlarga havas qaragan, kelin salom qiladi, yig'o bilan yig'iladi, qabul aylay oshnajonlar sizga salom yor yor, qabul aylay oshnajonlar sizga salom yor yor. Salomat bo'ling oshlari, ko'rmanalar uchun. Teşekkürler. Endi kelinoyimizning dugonajonlariga kelin salomi. Tek jonni bo'shatgan, tek jonni bo'shatgan, yigitlar kelsa vafotgan, yigitlar kelsa salom yor yor. Kuyovtura, siz shu yetib keldi. Kuyovtura, qarsalaringiz o'tirin. Yigitlarning sardori, kelinimizning xaridori, yigitlarning sardori, kelinchagimiz xaridori. Kelin salom qiladi, yig'o bilan egiladi. Qabul aylang kuyovtura, sizga salom yor yor. Qabul aylang kuyov bola, sizga salom yor yor. Baxtli bo'ling yor yor. Qo'sha qarang. Ana endi kuyovlar e'tirozdan kelinlarimizning oylik yuzini ochib qo'yishdi. Ruxsat beramiz. To'ylar muborak bo'lsin. To'ylaringiz to'ylarga ulaşsin. Hurmatli kelin-kuyovlarimizni joylariga, taxtlariga o'tirishga ruxsat beramiz. Aziz mehmonlarimiz, davrani kengroq olasizlar. Madadkor bo'lsin. Turkiyada yurgan barcha Turkmanistonlik qardoshlarimga alangali salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum qalbi daryo, mehrigiyo, jondan aziz, dilga yaqin bo'lgan aziz mehmon va mezbonlarimiz. Yaqin va yiroqdan Istanbulning barcha duroqdan tashrif buyurgan aziz mehmonlarimiz. Allohning qarzi, insonning farzi bo'lgan salomimni yo'llamoqdaman. Assalomu alaykum o'tirganlar va o'tirganlar, uylanganlar va bo'ydoqlar, qora qoshli qalamlar, oyday go'zal sanamlar, xalajonlari-yu ammajonlari, to'yga kelgan tog'ajonlari, to'yga kelganlarga, kelmaganlarga, qarshimizda turgan kameravanlarga, arkamızda turgan san'atkorlarga tek kalomim qabul aylay salomim. Siz bizni shu yerga jamu-jam qilib turgan, davramiz to'g'risidagi juftimiz bo'lgan, Orol hamda Gulshirin yangamizning sevikli farzandi bo'lgan kuyov tura Shosivor bilan Baxtiyor hamda Gulasal yangamizning sevikli qizalog'i bo'lgan go'zal kelinoylarimizning baxt to'ylariga xush kelibsizlar, aziz mehmonlarimiz. Hurmatli kelin-kuyovlarni hurmat izzat qilib kelgan do'st-yorlari, ota-onasini hurmat izzat qilib kelgan qavm qarindoshlari, kechamizga tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlarimiz, san'atkorlarimiz, kameraman arkadaşlarimiz, shaxsan raislik sifatida o'zimning nomimdan hurmatli kelin-kuyovlar, bugungi tutgan baxt to'ylaringiz qutli muborak bo'lsin deymiz. Labingizdan kulgi, chehrangizdan tabassum sehri sira-sira aramasin. Biringiz oy bo'ling, biringiz quyosh bo'ling. Nasib qilsa atrofingizda yulduzlar kabi kelgusi yo'l farzandlaringiz aylanaversin. Ertakdagi malikaga aylangan, sultoniga kelin bo'lib saylangan kelinchik qutlaymiz bugun to'yingiz. Astonasi nurga to'lsin uyingiz. Shunday baxtli bo'lingki, baxtdan qochib omadga qoqiling. Quvonchga suyanib turib shodlik soqmoqlaridan yuring. Charchaganda mehr chashmasidan, omad ariqlaridan suv ichib, hayot yo'llarida xushni davom eting. Deya endi aziz mehmonlarimiz, har narsaning ochilishi bo'lgani kabi bugungi kechamizning juftining to'yini ochib berishi tabrik so'z navbatini hurmat ehtirom ila kuyovturaning imom tog'asidan ilk bor tabrik so'z navbatini eshitmoqchimiz. Keling imom tog'asi, tabrik so'z navbati sizga, to'y mikrofoni sizga muntazir. To'y kuni aytilgan tilaklar yaxshi, to'y kuni yangragan yallolar yaxshi, to'y kuni tog'ajoni aytadur ajoyib so'z. Aziz do'stlar, bo'lingiz kechamiz naqshi deb. Assalomu alaykum, xush keldingiz. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan Turkmaniston hamda O'zbekistondan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun Noshariflar xonadonining ajoyib farzandlarini to'yida ishtirok etyapmiz. Xo'p, bu kechaga jonbozlik ko'rsatgan barcha xizmatchilarga minnatdorchilik bildiramiz. Qolaversa, Shohsuvar jiyanimiz hamda go'zal kelinimizga uzoq umr, sihat, salomatlik, niyatlariga rivojlar tilaymiz. Kelajakda uvali juvali farzandlarining ota-onasi bo'lishini tilayman. Baxt kosalari to'lib toshib yursin. Butun umr bo'yi ikkalasi birga bo'lsin. Hamma niyatlarim, yaxshi niyatlarim sizlarga bo'lsin. Xo'p, bugungi kechani ochiq deb e'lon qilamizda, ollaringizga san'atkor va ukamiz Xondonga beramiz. Rahmat sizlarga, salomat bo'ling. Rahmat akamiz. Gulroz qarsaklar bo'lsin mehmonlarimiz. Shuning bilan to'yimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Shosivor akamizning to'yini deb O'zbekistondan qadam ranjida ayamasdan tashrif buyurgan Imom akamiz, sizga ham uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Doim to'ydan boshingiz chiqmasin akamiz deymizda. Hurmatli kelin-kuyovlarimiz, sizlarni joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Aziz mehmonlarimiz, barcha hurmatli mehmonlarimiz, sizlarni keng davramizga yozilgan stollar boshiga o'tirishga ruxsat beramiz. Barchalaringizga yoqimli ishtaha tilayman. Topganini o'ynab yerkan bir ayol. O'g'lining topganini o'ylab yerkan bir ayol. Bekorga aytilmagan xalq ichida shu maqol. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga ketar. Charaqlagan o'ylaring kelinlarga qoladi. Sendan keyin kim bilar ne kuylarga soladi. O'yim bolam chaqam deb olaverma xavotir. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga ketar. O'g'illarda qo'sh moshin, sen yurasan piyoda. O'zlaridan ortmaydi, moli bo'lsa ziyoda. Bolam, bolam, bolam deb nima ko'rding dunyoda? O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga ketar. Shunday ekan, hurmatli aziz mehmonlarimiz, endi esa hurmatli kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylarini yaxshi qo'shiqlar bilan boshlamoq arafasida navbatimizni bizning Turkmaniston xalqimizning Ko'ytanda atrofida o'zining jozibali qo'shiqlari, go'zal bulbul seslari bilan ayni zamonda Istanbul shahrida o'z san'atini davom ettirayotgan Shahzamon Achilov hamda Oliya Tenjiyevaga qo'shiq navbatini beramizda. Barcha aziz mehmonlarimiz, hammalaringizga yoqimli ishtaha tilaymiz. Bir kuyin bir olam sehr ohangi, tobora ochilir yangi va yangi. Kalomim sayridan g'aflatda qolma, bahorman yangi har nafasim rangi. Azorlar şirin şirin, şirin şirin, şirin şirin. Güneşlerim aydınlar, yüzlerim çeşmeler, ya aynı kalbimsin. Azorlar şirin şirin, şirin şirin. Qizlar uchun bo'ladi. Qarashlari shirin shirin nima qilamiz? Qo'shiqlar qizlar uchun bo'ladi. Kuytaralar, kuytanlar, Shidir suvlar oqar qishlog'imning arig'idan. Qizlar kulib menga boqar, aylanamiz har yonidan. Shidir shidir suvlar oqar qishlog'imning arig'idan. Qizlar kulib menga boqar, aylanamiz har yonidan. Aylanamiz o'y ko'ramiz, gaplasholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib bo'yga, endi qachon jiynolamiz? Aylanamiz o'y ko'ramiz, gaplasholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib qoldi, endi qachon jiynolamiz? Aziz mehmonlarimiz, kelin-kuyovlarimizning vaqtlarini ko'rib turganingizdek yaxshi qo'shiqlar, ajoyib raqslar bilan juda qiziqarli boshlanib ketdi. Endi o'yinimiz, to'yimiz avjiga chiqdi. Hurmatli mehmonlarimiz, to'y egalari tomonidan bir nechta nombor, ro'mol, duxi prezlarimiz davramizga kelib tushgandi. Hozir prezlarimiz uchun xizmatkorlar bir hafta davomida yugurib, yelib xizmat qilgan xizmatkor sigillarimizdan Zulfiya, Fatima, Nazokat, Malika, Mavluda, Mozik, Shavkat. Kelingizlar, sizlarni prezga taklif qilmoqchiman. Singlimiz, prezlarni topshirasiz. Ismlari zikr etilgan mehmonlarimiz: Zulfiya, Fatima, Nazokat, Malika, Mavluda, Mozik, Shavkat. Ha! O'ynang opalarimiz, qani? Hey! Şey, ha! Jo'shib, jo'shib, qani? Ha! Barakalla! Salomat bo'lingizlar. Nazik, Shavkat, hozir davramizda yana ham prezlarimiz uchun davramizga Feruza, Shavkat, Gavhar, Jo'ragul mehmonlarimizni prezga taklif qilmoqchiman. San'atkorlarimiz yana bitta chiroyligina soz bilan Feruzaxon, Shavkat, Gavhar, Jo'ragul. Ha! O'ynang, opalar, qani? Ha! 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 Salomat bo'ling, qani? Feruzaxon, Gavhar, Jo'ragul. Singlimiz, keling o'rtaga, qani? Shavkat. Salomat bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat, sizga chiqqan mehmonlarimiz, salomat bo'lingizlar, doim shunday to'ylarda o'ynab kelish muyassar etsin bizda. Endi esa so'zga chiqadigan mehmonlarimiz bor bo'lsa, tabriklaydigan mehmonlarimiz bor bo'lsa, sizlarning diqqatlaringizga kelib bemalol ismlaringizni yozdirib ketishlaringiz mumkin. Keyin armonda bo'lmangizlar. Vaqtimiz 11 ga qadar chegaralangan. Iloji boricha chaqqonroq kelishlaringizni so'raymiz. Endi esa so'zga chiqadigan mehmonlarimiz bor bo'lsa, bemalol ismlaringizni yozdirib ketishlaringiz mumkin. Yo'qchilik ayolga emas, erkakka kelar ekan sezilib. Dardu hasrat yer ekan ko'ngil to'rini. Ko'z yoshing yo'qmaydi zamin sho'rini. Ba'zan murda ham topolmay qolar ekan go'rini. Yo'qchilik yiqitar yigit zo'rini. So'zing ham o'tmay qolar ekan goh. Qochadi oshna og'ayni seni ko'rgan choq. Qani ishongan bog', suyangan tog'. Yo'qchilik yiqitar yigit zo'rini. Tashvishlar o'raydi to'rt tomoningdan, tosh chiqaveradi yegan noningdan. Ba'zan o'zingnikilar ham o'tkazib yuboradi joningdan. Yo'qchilik yiqitar yigit zo'rini. Omad yo'q atanaga ham o'tmaydi tishi. Yo'qlab kelmas ekan bir yaqin kishi. Nomardu pastkashlarga tushadi ishi. Yo'qchilik yiqitar yigit zo'rini. Yigit yiqilsa nopok xotin to'ra. Ko'rmaganning ko'rgani qurisin jo'ra. So'rasang bandadan emas, Xudodan so'ra. Yo'qchilik yiqitar yigit zo'rini. Ilohim baxtimizga yigitlarimizning joni tonlari sog' bo'lsinlar, oyoqlariga tosh tegmasin deymizda. Yana ham aziz mehmonlarimiz, shunday ekan so'zga chiqadigan mehmonlarimiz yo'q ekan, navbatimizni shodlik bilan qo'shiqlaveramiz. Davramizga barcha aziz mehmonlarimiz, hammalaringizni keng davramizga o'rtaga o'yinga taklif qilmoqchimiz. Shozomon kuylaydi tonglar o'tguncha. Shozomon kuylaydi yillar o'tguncha. Shozomon kuylaydi, kuylaydi shuncha. Toki qo'shiqlari sizga yetguncha deb navbatimiz. To'ylar muborak bo'lsin. Eshituvlarga to'ylar muborak bo'lsin. Bizga xohish qildi, ya'ni G'ardondan kelgan akajonimiz, ya'ni Xorazmcha qo'shiq bo'lsin. Bobomurod qanday bo'lsin, tamom. Sizlar uchun davom qilamiz. Mana bir bak. Qani o'ynaymiz sizlar uchun bo'ladi. To'ylar muborak bo'lsin. Mahmudjon. Qani kel sizlar uchun bo'ladi. Yurasin. Mana bir bak. Qani yangalarimiz. Hay! Hay chananing amlari. Ha! Qani yigitlarimiz. Mardona akalarimiz shu. Bo'g'riqlik akalarimiz uchun davom qilamiz. Kayçadan Kayısı ve kâserleri Firuze yaktım seni kayısı kanı gözleri Sana ben ne olsun Zorun bebeğim Gidin son kalbıma gitmek zindanları Kendisine yar sensin ama Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak bak. Beni bastır dara dara. Gene diyorum ben tamam. Seni O'ynagan mehmonlarimiz, salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Hurmatli mehmonlarimiz, ko'rib turganingizdek to'ylarimiz juda-juda ajoyib qiziqarli davom etyapti. Mana shu yerda Kuyovto'raning otasining Gulxol bolasi tomonidan ham ikkita ro'mol prezga kelib tushgandi. Hozir davramizda yaxshi o'ynagan mehmonlarimizning ismlarini tutmoqchiman, kelib prezlarni olib kelishini so'raymiz. Mavluda, Malika, Umida, Xudobaylardan, Farida. Taklif qilmoqchimiz. Ismlari zikr etilgan mehmonlarimiz: Mavluda, Malika, Umida, Farida, Botur bolasi, Madina, Zuniha. Ana Sog'liq jiyani. Ha! Hey! Ha! Ha! Jo'shib jo'shib qani. Hey! Ha! Salomat bo'lingizlar. Barakalla. Yana ham prizlarni uchun Aziza, Sevara, o'g'il kerak. Hamda mana shu yerda o'yinchilarimiz o'z o'zidan raqsga tusha olmaydi. Oliya singlimiz uchun ham bitta chiroyli prizimiz bor. Oliya, Oliya, Nargiz, keling. Oliya, Nargiza, qani? Ha! Aziza, Sevara, o'g'il kerak. Qani? Ha! Ha! Barakalla. Yigirma. Akamiz uchun ham. Akamiz uchun bitta priz. Rahmat. Prizga chiqqan mehmonlarimiz. Endi navbat yetib keldi Kiyotiraning oshlari. Koytondog' yigitlari mard bo'ladi, kimlar unga tosh otsa xor bo'ladi deyishadi. Mana shunday mard yigitlarimizdan, Koytan yigitlarimizdan marhamat qilib Kiyotiraning oshlari Morifjon, Arslon, Ramazon, Asqar, Oybek, Sahatmurod. Kelingizlar oshlari. Sizlar joni jiyanni ham taklif qilamiz. Oshlari, tayyormisiz Koytan yigitlari? Sahatmurod, Oybek, Moruf, Arslon, Ramazon, Asqar. San'atkorlarimiz bilan qilib. Joni jiyanni uchun. Rahmat. Prizga chiqqan mehmonlarimiz salomat bo'lingizlar. Endi hurmatli kelin-kuyovlar, sizlar uchun hayajonli daqiqalar yetib keldi. Qani joylaringizdan turingizlar, kelingizlar, sizlarni o'rtaga olamiz. Deyarli musofirlarimiz. Şimdi ağzımızı tatlandıralım, sonra oyuna devam edelim. Marhamat kelin-kuyovlarimiz, davramizga pastalar kelsin. Hurmatli kelin-kuyovlarni o'rtaga olamiz. Sizlar uchun shirinlik tortlarni o'rtaga olib kelingizlar, hurmatli mehmonlarimiz. Kelingizlar, kelin-kuyovlarimiz. Rahmat, hamkorlarimiz. O'ksinma dunyoning tashvishini de. Yig'lama nomardning mishmishini de. Og'rinma hayotning yoz qishini de. Ko'rasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Keladi zo'rlardan zo'rlari albat. Tugaydi gumonlar, tugar malomat. Do'st bo'lsin sen uchun sabr va toqat. Ko'rasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Baxt uchun qasd qilar kimningdir yori. Kimgadir armoni go'zal diydori. Kelganida bir kun umr bahori. Ko'rasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Ana endi Gulroz qanchaylar bo'lsin, oshlari. Shirinlik ko'zlari. Bir-birlaringizga taqdim etgaysizlar, hurmatli kelinlarimiz. Qani, shirinlik ko'zlari. Salomat bo'lingizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Ana endi qadahlar suzilsin, kelinlarning baxtlari uchun. Şampanskilar. Oq bugun sevishlar singmaydi qalbga. Nozinning bo'yina kirib noz qilmoq uchun. Billur qadahlar ko'tarilsin yana. Kelinlarning baxtlari uchun. Qani, ko'taring do'stlarim ushbu qadahni. Dunyoda sevgining borligi uchun. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni. Mana kelinlarning baxt to'ylari uchun. Birgalikda katta qadamlar, qani qadahlar. To'ylaringiz to'ylarga ulaşsın. Keling chodir bugun sizning ismingiz. Kelishibdi bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling, nurga to'lsin uyingiz. Chinorlik uzoq bo'lsin sizning umrlaringiz deb. Omad hurmatli guvohlar, kelingizlar oshlari, guvohlari. Ey odam ogoh bo'l. Boq oyog'ing ostiga. Bilmay qo'ymagan oyog'ingni tikonning ustiga. Bu hayot shunday murakkabki, do'st deb sir aytmagin dushmaningning do'stiga. Jahonning shodligi yig'ilsa butun, do'stlar diydoridan bo'larmas ustun deb oshlari kelingizlar. Boring. Tabrik Sultonbatini hurmatli oshlari, Ko'ytanning qoch yigitlari, sizlardan eshitamiz. Kelingizlar. Qani, keling, do'stlar. Rahmat. Oshlari, salomat bo'lingizlar. Omon bo'lingizlar. Endi mana shu yerga Kiyoturaning akasi bilan yengasi. Kelingizlar. Davlat ham kerak yigitga, savlat ham kerak yigitga. Ota ham kerak yigitga, ena ham kerak yigitga. Mana shunday to'ylarda bosh bo'lgani aka ham kerak yigitga, checha ham kerak yigitga. Kelingizlar akasi, yengasi. Endi so'zga chiqmaymiz deyishyapti. Faqat akasining, yengasining nikoh uzuklari bor. Guldiroz qarsaklar bilan nikoh uzuklarini qo'shilingizlar. Akasi kelyaptimi? Keling. yorning qo'liga. Kiryapsiz yangi hayot yo'liga. Niyatni shirin qilinglar.